O'zbekiston velosportida yangi mavsum boshlandi. Yangi mavsumning ilk asosiy voqeasi esa erkaklar, ayollar, o'smirlar va qizlar o'rtasidagi veloshosse bo'yicha O'zbekiston chempionatidir. Mazkur musobaqaning o'tkazilish vaqti O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi bayram qilinayotgan ushbu kunlarga to'g'ri keldi. Ushbu chempionatda butun O'zbekiston bo'yicha 100 dan oshiq sportchilarimiz qatnashib kelmoqda. Bu musobaqa 2 kun davomida bo'lib o'tadi. Chirchiq, Bo'stonliq trassasi bo'yicha. Ushbu musobaqada barcha sportchilarimizga omad tilab qolamiz. Dastlab poyga mashruti gibrid formatda edi. Musobaqaning bir qismi Toshkent shahri ichida, boshqa qismi esa Toshkent viloyat hududida o'tardi. Ammo poytaxtdagi bayram tadbirlari munosabati bilan chempionatni to'liq Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani yo'llarida o'tkazish to'g'risida qaror qabul qilindi. Musobaqa qanday bo'ldi? Musobaqa zo'r, yaxshi o'tyapti. Qanaqa taassurotlar qanaqa? Taassurotlar yaxshi. Harakat qilyapmiz, hamma sportchilarga omad. Turnirning birinchi kunida individual poygalar bo'lib o'tdi. Erkaklar va o'smirlar 28 km, ayollar va qizlar esa 14 km masofani bosib o'tishlari kerak edi. Musobaqaning ikkinchi qismida esa guruh poygalari boshlanadi. Bu yerda o'smirlar 80 km masofani bosib o'tishsa, ayollar 110 km masofada o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Ta'kidlash lozim, mazkur chempionat Turizm va sport ishlari vazirligi, Milliy Olimpiya qo'mitasi, Velosport sport federatsiyasi, shuningdek UzReport va telekanal hamkorligida o'tkazilmoqda.